Assalomu alaykum, Reformuz kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Rossiya quruqlikdagi kuchlarining qariyb 94% Ukrainadagi urushda qatnashmoqda. Bu haqda NATO harbiy qo'mitasi raisi admiral Rob Bauer ma'lum qildi. Urush Rossiyaning quruqlikdagi kuchlarini to'liqtirib yubordi va ular Ukrainada jang qilish bilan band, biroq alyans Rossiyaning havoda va dengizdagi kuchlarini diqqat bilan kuzatib boradi. Rossiyaning harbiy agressiyasi munosabati bilan NATO Yevropadagi harbiy rejalarini o'zgartirmoqda. 30 kun ichida alyans NATOning sharqiy qanotida, uzoq shimolda va Atlantika mintaqasida, Alp tog'lari shimolidagi zonada, shuningdek Yevropaning janubida joylashtirishga tayyor bo'lgan 300 ming askar mavjud. Lukashenko qanday holatda NATOga qarshi yadro quroli qo'llanilishini ochiqladi. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko Rossiya taktik yadroviy qurollari mamlakatga o'tkazilganini tasdiqlab, bunday qurollar qanday holatda NATOga qarshi ishlatilishi mumkinligini ochiqladi. Bu haqda Belta xabar bermoqda. Lukashenkoning aytishicha, taktik yadroviy qurollar Ukraina bilan urushda qo'llanilmaydi, ammo NATO agressiyasi yuz bergan holatda undan foydalaniladi. Urushni Ukrainaga yadroviy zarba berish bilan tugatish mumkinligiga kelsak, bu mutlaqo mumkin, lekin zarur emas. Prezident Putin bir necha bor ta'kidlaganidek, yadroviy quroldan, hatto cheklangan imkoniyatlarga ega bo'lgan taktik yadroviy quroldan ham foydalanish mumkin emas. Rossiyaning o'z maqsadlariga erishish uchun oddiy yadroviy bo'lmagan qurollari yetarli. Menimcha, Ukrainadagi urush hech bir tomondan yadroviy zarba berish uchun sabab emas va bo'lmaydi ham. Endi agar NATOning Belarus yoki Rossiyaga qarshi tajovuzi bo'lsa, bu bizning hududimizga bostirib kirish demakdir va bunday holda bizning qo'llarimiz yechiladi, deydi Belarus prezidenti mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalari bilan uchrashuvida. Eslatib o'tamiz, avvalroq Lukashenko Belarusga qarshi tajovuz bo'lsa, yadro quroldan ikkilanmay foydalana olishini aytgandi. Shuningdek, u yadroviy quroldan xavotirga tushgan davlatlarni Rossiya Belarus ittifoqiga qo'shilishga chaqirgan. Qo'shma Shtatlar Ukrainaga taqiqlangan o'q-dorilarni yetkazib beradi. Ukraina qurolli kuchlari Rossiya shaharlarini bombardimon qilish uchun foydalanadi. New York Times gazetasining amerikalik mulozimiga tayanib yozishicha, Biden ma'muriyati Kiyevga kassetali o'q-dorilar yetkazib berish bo'yicha kelishib olishgan. Kassetali o'qlardan foydalanish 2008-yilgi konvensiya bilan taqiqlangan. Unga 123 davlat, jumladan Ukraina ham qo'shilgan. Bu o'q-dorilardan foydalanib bo'lmaydi, chunki ular portlaganda kichikroq snaryadlarni chiqaradi va portlanmagan o'q-dorilar jangovar harakatlar tugagandan keyin ham tinch aholini o'ldirishi yoki yaralar qilishi mumkin. Lukashenko, Rossiya sayyoraning kelajagi. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko Rossiya sayyora kelajagi ekanligiga ishonadi. Rossiya sayyora kelajagi. Hamma resurslar shu yerda. Rossiyada ilg'or texnologiyalar mavjud, kosmik, yadro texnologiyalari, qurollar va boshqalar, dedi u payshanba kuni xorijiy va Belarus ommaviy axborot vositalari vakillari bilan uchrashuvida. Lukashenko Rossiya o'zini faolroq ko'rsatishi zarur degan fikrni bildirdi. Masalan, Moskva postsovet hududida birlashtiruvchi kuch bo'lish kerak. Video ostida o'z fikringizni qoldiring. Haqorat qilmang. Biz urushda ishtirok etayotgan biron davlat tarafdori emasmiz. Tinchlik tarafdorimiz. Reforma o'z voqealari rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.